O'z bolasini tiriklayin yoqib yuborgan ona. Assalomu alaykum, aziz tomoshabin. Iltimos, videoroliklarimiz keng tarqalishi uchun like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Mana, Nargiza va Muhiddinning to'ylari bo'lganiga bir yil bo'lib, o'g'illi bo'lishdi. Ular o'g'liga Humoyun deb ism qo'ydilar. Ular bir-birlarini sevib-sevilib, o'ldim kuydimu oh-vohlar bilan turmush qurishgandi. Sevishganlar o'rtasidagi katta dushman bu rashk. Ha, rashk bular o'rtasida ham o'z kuchini ko'rsatardi. To'yi bo'lganidan so'ng ham yangi kelin kuyovlar it mushuk bo'lib janjallashishardi. Hech vaqt o'tmay esa yana Layli Majnunga aylanishardi. Hatto bir kuni Nargiza Muhiddinning ishxonasiga ham do'ppaygan qorni bilan janjal ko'tarib borgandi. Shunda boshlig'i avval oilangni tartibga sol, keyin ish deya Muhiddinni ishdan bo'shatib yubordi. Nima emish? Ishda ko'p qolib ketyapsiz. Birortasi bordirki, ko'p qolyapsiz emish. Mana o'g'illi bo'lib bosilib qolar deya kattalar insofga chaqirishdi. Ammo janjallari ko'paysa ko'paydiki, kamaymadi. Va nihoyat Nargiza qo'rqqan narsa sodir bo'ldi. Muhiddin xiyonat qildi. Bo'rining og'zi yesa ham, yemasa ham baribir qon ekanda. Yurmay shuncha haqorat eshitgandan yurib eshitganim ma'qul deb javob berdi Nargizaga. Bo'ldi janjal, bo'ldi to'polon. Hatto chaqaloqni ham tashlab, o'sha ayolning uyigacha borib to'polon qilib kelishgacha bordi. Oxiri bo'lmadi. Kattalar ajrashinglar deb aytishdi. Ammo o'rtada bola bor. Muhiddin o'g'lini o'zi bilan olib ketmoqchi bo'ldi. Lekin Nargiza rozilik bermadi. Aytishicha, qachondir yalinib borarkan. O'g'limni ko'rgani borasan-ku hali. Oyog'imga yotib yalinmasang otimni boshqa qo'yaman deb baqirdi u. Ha, u o'g'lini ko'rsatmadi. Hatto o'zi ham o'g'lining yuziga ham qaramasdi. Xayolida faqat bitta narsa: eridan qanday qilib qasos olish edi xolos. Goh ishxonasiga borib janjal qilib qaytar, goh kim bilan gaplashdi deb eshitgan bo'lsa, o'sha qizning mahallasiga borib janjal ko'tarib kelardi. Ammo bir tun, ha, o'sha tun osmonda yulduzlar ham yo'q edi. Hatto oy ham yuzini ko'rsatmadi. Balki yulduzlar shu tun yer yuzida bo'lajak vahshiylikni sezgandir. Ko'rib hech narsa qila olmay, yig'lashini payqagandir balki. Ha, shu tun yer yuzida vahshiylik sodir bo'ldi. Nargiza erini qamatish maqsadida o'z jigarini, yuragining parchasini, hali endigina 6 oylik chaqalog'ini og'zini skochladi. Qo'l oyog'ini ham skochlab molxonaga, somonlar orasiga ko'mib tashladi. Mittigina farishtaga bu azoblar kammidi? Ammo bu ayol shu bilan qoniqmadi. Molxonaga o't qo'yib yubordi. Yer yuzida vahshiylar tomonidan yana bir vahshiylik sodir bo'ldi. Molxona lovullab yondi. Bu azoblarga chiday olmagan go'dak hatto baqirib yig'lolmadi ham. Faqatgina farishtalar: "Chida, yana ozroq chida jajjiginam, seni jannatlarga olib ketaman. Hamma hammasini unutasan. Jajjiginam, yana ozroq chidagin. Hozir seni uzoq uzoqlarga olib ketaman. Bu dunyoning vahshiyliklariga ming la'nat" deya ko'z yosh to'kardi. Xaloyiq olovni o'chirishga kirishdi. Ammo endi kech edi. Farishtalar mitti go'dakni osmonlarga, jannatlarga quchgancha olib ketgandi. Tong otdi. Nargiza ko'zida bir tomchi ham yosh yo'q, hamon o'ch olishni o'ylardi. Militsiya xodimlariga erim o'g'limni o'ldirib ketdi deya arz qilib bordi. Militsiya xodimlari Muhiddinni qamoqqa olishdi. Ammo u nima bo'lganini bilmasdi ham. Faqat bir so'zni, o'g'lini sog'inganini, uni hamon ko'rmaganini aytardi xolos. Tergov surishtiruv ishlari boshlanib ketdi. Qo'ni qo'shnilarning gaplaridan asoslanib, Nargizaning uyiga tintuv o'tkazishdi va og'ilxonadan ko'mirdek qorayib qolgan chaqaloqni topishdi. Tekshirib bilishdiki, bu mitti farishta dunyolarga kelib ona deb so'zlolmay ketgan jajjigina farishta o'z onasi qo'lida uvol bo'lgan Humoyinjon edi. Bu qismatga hatto butun haloyiq, yeru osmon ham yig'lashdi. Johil vahshiy ona 16 yilga qamaldi. Ammo u qamoqdan chiqar. Lekin mittigina farishtaning hayotini kim qaytarib beradi? Hayot beshafqat, beshafqat deymiz. Ammo hayot emas, insonlar emasmi asl shafqatsiz? Hurmatli tomoshabin, ushbu ibratli voqea sizga yoqqan bo'lsa, video ostida bor yo'g'i bir donadan like qoldiring va kanalimizga obuna bo'ling. Zero yaxshilikni tarqatgan uni qilgan bilan barobardir. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin.